Biz bugun Buxoroning mashhur yodgorliklaridan biri bo'lgan 16-asrda qurilgan Toqi telpakfurushondamiz. Toqi telpakfurushon Buxorodagi eng ajoyib saqlanib qolgan an'anaviy yopiq bozorlardan biridir. U 1570-1571 yillarda Shayboniylar sulolasining muhim hukmdorlaridan biri Abdullaxon II davrida qurilgan. Buxoroning yirik savdo markaziga aylanishida muhim rol o'ynagan Shayboniylar Buxoroni ko'plab karvon yo'llari chorrahasida joylashgan markazga aylantirish uchun shunday bozorlar qura boshladilar. Bu savdo gumbazlari bu urinishlar muvaffaqiyatning ramzi bo'lib, dunyoning turli burchaklaridan kelgan savdogarlarni o'z tom ostlariga to'plaganlar. Ushbu noyob inshoot uchun qurilish materiallari keramikli plita edi. Toqi telpakfurushon o'zining g'ayrioddiy arxitekturasi 6 burchakli asosiy shakli bilan ajralib turadi. Bu 5 ta ko'cha birlashgan chorrahada qurilish uchun ayniqsa ixcham va funksional yechim tashkil etadi. Binoning markaziy gumbazi ajoyib go'zal sharsimon strukturasi bo'lib, kichik teshiklar orqali ventilyatsiya qilinadi. Ushbu gumbaz 6 qudratli ustunlar bilan ta'minlangan va 12 qirrali yoritgichga ega. Bu sayyohlarga ayniqsa qiziqish uyg'otadi, chunki ular gumbazni ichkaridan ko'rish imkoniyatiga ega. Asosiy gumbazning diametri 14,5 metrni tashkil etadi. Asosiy gumbaz atrofida odatda omborxonalar, tashrif buyurgan savdogarlar uchun karvonsaroylar va sotiladigan buyumlar uchun omborlar joylashgan. Toqi telpakfurushonga tashrif buyurib, boy tarixga ega bino atrofida sayr qilib, qo'lda yasalgan suvenirlar, antik buyumlar, kiyim-kechak, sharflar va boshqa hunarmandchilik buyumlarini xarid qilishlari mumkin. Sotuvdagi ko'plab sharflar va chiroyli shlyapalar ayniqsa mashhur. Toqi telpakfurushonga tashrif buyurishda, ayniqsa eski shahardagi madrasa va masjidlarni ziyorat qilgandan keyin juda yoqimli, chunki rang-barang va sharqiy qator do'konlar bo'ylab sayr qilishlari mumkin. Yopiq savdo maydonchalari nafaqat quyoshdan himoya qiladi, balki tashrifni yanada yoqimli qiladigan tetiklashtiruvchi shabada ham beradi. Bozor yaqinida temirchilik sexi joylashgan bo'lib, u yerda qadimgi texnikadan foydalangan holda an'anaviy pichoq va boshqa asboblar yasaladi. Bu Buxoro hunarmandchiligining yana bir ajoyib guvohligidir. Toqi zargaron zargarlar savdo gumbazi hisoblanadi. Savdo gumbazi 1586-87 yillarda Shayboniylar sulolasidan bo'lgan Abdullaxon II tomonidan qurilgan. Majmua zargarlik buyumlari savdosi uchun mo'ljallangan edi. Xo'sh, Toqi zargaron telpakfurushon gumbazidan farqli o'laroq, qadimgi Shahristonning qoq markazida to'g'ri burchak ostida kesishgan ko'chalar ustidagi 2 o'q bo'ylab simmetrik rejalangan inshootdir. Bosh gumbaz bu yerda 8 qirrali asosda qurilgan. Bu asosiy gumbazning 4 tomonidan har biri 2 ta gumbaz bilan qoplangan galereyalar joylashgan. O'tish joylari orasidagi bo'shliq g'isht tayanchlardagi g'isht va gumbazlarning murakkab tizimi bilan to'ldirilgan bo'lib, binoning umumiy rejasi ufqning 4 tomoni bo'ylab yo'naltirilgan kvadrat shaklini beradi. Toqi zargaron gumbazining tagida bir vaqtlar butun binoning perimetri bo'ylab o'tgan relyef yozuvining parchasi saqlanib qolgan. 19-asr oxiri 20-asr boshlarida Toqi zargaronda o'tish joyida zargarlar yo'q edi. Ular qatorlari dovonning sharqiy chiqishiga tutashib, Ulug'bek va Abdulazizxon madrasalariga olib boruvchi ko'chaning 2 tomonida joylashgan edi. Hozirgi kunda Toqi zargaron mashhur sayyohlik maskani bo'lib, uning ichida asosan suvenir do'konlari va antik buyumlar, suvenirlar va hunarmandchilik buyumlari sotiladigan do'konlar joylashgan.